Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, bugundan boshlab e'tiboringizga turli xil ma'lumotlarni taqdim etamiz. Lekin barchasi sog'liqqa tegishli bo'lgan ma'lumotlardir. Masalan, buqoq borligidan xabar beruvchi belgilar, insult xavfini yuzaga keltiruvchi mahsulotlar yoki shunga o'xshash. Ya'ni aytmoqchimizki, faqat meva yoki sabzavotlar, yana nimalardandir qanday damlamalar tayyorlash emas, sog'liq uchun foydali bo'lgan barcha ma'lumotlarni bugundan boshlab sizlarga taqdim etamiz. Sababi juda ko'pchilik bizdan shuni iltimos qilishmoqda. Shuningdek, ma'lumotlarimiz yana takrorlanib qolmasligi va sizlarni zerikmasligingiz uchun ushbu ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Demak, ma'lumotlarimizni tinglab bo'lib, sizlarga ma'qul kelsa, like bosasiz degan umiddamiz. Agar sizlarning likingiz dislike'ga nisbatan ko'p bo'lsa, demak, sizlarga berayotgan ma'lumotlarimiz ma'qul kelmoqda va biz shunday ma'lumotlarni yana sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Jigarga foydali bo'lgan bir nechta mahsulotlarni taqdim etamiz. Shifokorlar jigar faoliyatida yordam beruvchi mahsulotlar ro'yxatini tuzishdi. Bu borada yetakchi brokkoli hisoblanar ekan. Bu sabzavotda ko'plab antioksidantlar, biriktiruvchi to'qima va E vitamini bor. Shuningdek, mutaxassislar yong'oqni unda omega 3, L-arginin va biriktiruvchi to'qima borligi tufayli qayd qilib o'tishgan. Olma ham jigar uchun foydali ekan. Chunki unda pektin hamda jigar va qonni tozalashda yordam beruvchi kislota mavjuddir. Shifokorlar sitrus va efir moylarini ham jigar faoliyatida foydali deb topishgan. Ulardagi C vitamini immunitetni mustahkamlaydi. Avokado esa aminokislotalar, antioksidantlar va biriktiruvchi to'qimaga boyligi sababli jigar uchun foydalidir. Zaytun moyi qonni tozalash va xolesterin miqdorini nazorat qilish xususiyatiga ega. Ro'yxatni esa pomidor yakunlamoqda. Unda jigar faoliyatini yengillashtiruvchi aminokislotalar va likopin mavjud. Hozircha sizlar kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.